uch shoxli nervning ikkinchi tarmog'i yuqori jag' nervi nervus maxillaris. Yuqori jag' nervi xuddi nervus oftalmikusga o'xshab, faqat sezgi nervi hisoblanadi hamda u va ikki harfi bilan belgilanadi. Ushbu nerv yarimoysimon tugundan boshlanadi hamda ko'z nerviga o'xshab cavernos sinusni tashqi devori bo'ylab yo'naladi hamda dumaloq teshikka qarab buriladi va o'rta miya chuqurchasidan dumaloq teshik foramen rotundum orqali chiqib ketadi. Buni mana bu rasmda ham yaqqol ko'rishimiz mumkin, ya'ni yarimoysimon tugundan yuqori jag' nervi chiqyapti va u dumaloq teshik orqali kalla suyagini tark etyapti. Dumaloq teshikdan chiqishda qanot tanglay chuqurchasi fossa pterigopalatina joylashgan. Aslida bu chuqurcha juda kichik bo'ladi, lekin men tushunarli bo'lishi uchun bu yerda qanot tanglay chuqurchasini kattaroq qilib tasvirladim. Yuqori jag' nervi nervus maxillaris tabiiyki dumaloq teshikdan chiqqandan so'ng ushbu qanot tanglay chuqurchasi orqali yo'naladi va ko'z kosasini ichiga pastki ko'z tirqishi fissura infraorbitalis orqali kiradi. Yuqori jag' nervi nervus maxillaris ko'z kosasini ichiga kirgandan so'ng u nervus infraorbitalis deb nomlanadi. Nervus infraorbitalis ko'z kosasini pastki devori bo'ylab ko'z osti egati sulcus infraorbitalis bo'ylab yo'naladi hamda kalla suyagini yuz qismiga foramen infraorbitali orqali chiqadi. Shunday qilib biz yuqori jag' nervi nervus maxillarisning butun yo'nalishi bo'ylab tanishib chiqdik. Demak, u butun yo'nalishi bo'ylab o'rta miya chuqurchasidan, qanot tanglay chuqurchasidan, pastki ko'z tirqishidan, ko'z osti egatidan hamda foramen infraorbitalisdan o'tar ekan. Yuqori jag' nervini joylashuvini va yo'nalishini yanada yaxshiroq tushunish uchun 3D modeldan yana foydalanaman. Demak, kalla suyagidan tepa, ensa, chakka hamda pastki jag' suyaklarini olib tashlaymiz. Hamda ushbu 3D modelda biz miya ustunini hamda bu yerda miya ko'prigidan 3 shoxli nervni boshlanish sohasini ko'rishimiz mumkin. 3 shoxli nerv bu yerda 3 shoxli nerv tugunini hosil qilmoqda hamda ushbu tugundan yuqori jag' nervi boshlanmoqda. Yuqori jag' nervi miya bo'shlig'ini ponasimon suyakda joylashgan dumaloq boylam foramen rotundum orqali tark etadi va ushbu teshik orqali tark etish bilan birga yuqori jag' nervi qanot tanglay chuqurchasiga o'tadi. Ushbu qanot tanglay chuqurchasi yaxshi ko'rinishi uchun bu yerdan biz ponasimon suyakni olib tashlaymiz hamda bu yerda ushbu qanot tanglay chuqurchasini yaxshi ko'rishimiz mumkin va bu yerda qanot tanglay tuguni joylashadi va ushbu yuqori jag' nervi qanot tanglay chuqurchasidan yo'nalib ko'z kosasini ichiga fissura orbitalis inferior ya'ni pastki ko'z tirqishi orqali kiradi hamda ko'z kosasini pastki devori orqali yo'nalib sulcus infraorbitalis orqali ko'z kosasini ostida joylashgan canalis infraorbitalis o'tadi hamda kalla suyagini yuz sohasiga mana shu teshik foramen infraorbitali orqali chiqib bu sohadagi terini innervatsiyalaydi. Nervni yo'nalishini bunday g'ijjalab tushuntirishimdan maqsad shuki, nerv mana shu sohalarning har birida o'zining shoxlarini chiqaradi hamda keling endi ushbu yuqori jag' nervining tarmoqlari bilan tanishib chiqamiz. Xuddi ko'z nervi nervus oftalmikusga o'xshab, yuqori jag' nervi ham kalla suyagini tark etishdan oldin, ya'ni sinus cavernosusga kirishdan oldin o'rta miya chuqurchasi sohasidagi miya pardasiga o'zining tarmog'ini beradi. Ushbu tarmoqning nomi ramus meningealisdir. Yuqori jag' nervining keyingi tarmoqlari qanot tanglay chuqurchasidan chiqadi hamda keling ularni birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, qanot tanglay chuqurchasidan chiquvchi birinchi tarmoq bu yanoq nervi, nervus zygomaticusdir. Ushbu nerv
pastki ko'z tirqishi fissura orbitalis inferiordan ko'z kosasini ichiga kiradi hamda birinchi navbatda ko'z yosh nervi nervus lacrimaris bilan bog'lanuvchi tarmoqni ya'ni ramus communicansni beradi. Kommunikant tarmoqni bergandan so'ng yanoq nervi nervus zygomaticus ikkiga ajraladi. Birinchi tarmoq nervus zygomatico temporalis hamda ikkinchi tarmoq bu nervus zygomatico facialis. Nervus zygomatico temporalis ko'z kosasini tashqi devori bo'ylab harakatlanadi va ushbu devorni foramen zygomatico temporalis orqali teshib o'tib, chakka chuqurchasi sohasiga chiqadi va shu sohadagi terini innervatsiyalaydi. Nervus zygomatico facialis esa ko'z kosasining pastki yon devori bo'ylab yo'naladi va ko'z kosasi devorini foramen zygomatico facialis orqali teshib o'tadi va teriga chiqadi hamda yanoq terisini tashqi sohasini innervatsiyalaydi. Qanot tanglay chuqurchasidan chiquvchi ikkinchi shoq bu jag' nervining orqa yuqori alveolar tarmog'i rami alveolaris superior posterior. Ushbu nerv yuqori jag'ning uchta malyar ya'ni jag' tishlarini innervatsiyalaydi. Qanot tanglay chuqurchasidan chiquvchi navbatdagi shoxlar ushbu chuqurchada joylashgan qanot tanglay tuguniga nervlarni beradi. Ushbu qanot tanglay tuguni haqida uni qanday hosil bo'lish haqida yana alohida video olamiz. Bugun esa ushbu tugunning yuqori jag' nerviga tegishli qismlarini ko'rib chiqamiz. Demak, qanot tanglay tugunchasidan burun halqumga ramus nazofaringeus tarmog'i chiqadi. U tanglay qin kanali canalis palata vaginalis orqali burun halqumga o'tadi va burun halqum shilliq qavatini innervatsiyalaydi. Qanot tanglay chuqurchasidan chiquvchi navbatdagi shoh kichik tanglay nervi nervi palatini minor. U kichik tanglay kanali bo'ylab yo'naladi hamda yumshoq tanglayga hamda tanglay murtaklariga boradi. Qanot tanglay tugunchasidan chiquvchi 3-chi tarmoq katta tanglay nervi nervi palatini major. U endi tanglayning katta kanali orqali, ya'ni canalis palatini major orqali tanglayga yo'naladi va qattiq tanglayni orqa qismini innervatsiyalaydi. Hamda qanot tanglay chuqurchasidan chiquvchi so'nggi nerv bu burun tanglay nervi nervus nasopalatini. Bu nerv foramen sphena palatina teshigi orqali burun bo'shlig'iga kiradi. Ushbu teshikni kalla suyagini ko'ndalang kesmasida yaxshi ko'rishimiz mumkin. Demak, mana bu rasmlarga qaraydigan bo'lsak, chap tarafda kalla suyagi ko'ndalang kesmasining grafik tasviri, o'ng tarafda esa kompyuter tomografiya yordamida olingan rasm. Hamda mana bu yerda qanot tanglay chuqurchasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda esa burun bo'shlig'i. Ularni yuqorida aytib o'tilgan foramen sphena palatina bog'laydi. Nervus nasopalatini burun bo'shlig'ini yuqori devori bo'ylab yo'naladi va burun to'sig'i sohasiga kelganda ikkita tarmoqqa, ya'ni medial hamda lateral tarmoqqa ajraladi. Lateral tarmoq burun bo'shlig'i tashqi devorini shilliq qavatini innervatsiyalaydi, medial tarmoq esa burun to'sig'ini innervatsiyalaydi. Medial tarmoqlardan biri foramen incisivusdan chiqadi va qattiq tanglayni endi old qismini innervatsiyalaydi. Demak, yumshoq tanglay nervi palatini minor orqali, qattiq tanglayni orqa qismi nervi palatini major orqali hamda qattiq tanglayni oldingi qismi nervus nasopalatinining tarmog'i orqali innervatsiyalanar ekan. Shunday qilib, qanot tanglay chuqurchasidan chiquvchi barcha tarmoqlarni ko'rib chiqdik. Buyog'i oz qoldi do'stlar, sabr qilib turamiz. Yuqori jag' nervi endi fissura infraorbitalis orqali ko'z kosasini ichiga kirdi va endi bu yerda u nervus infraorbitalis deb nomlandi. Ushbu nervdan, ya'ni nervus infraorbitalisdan yuqori o'rta va old alveolar tarmoq nervus alveolaris superior medius hamda nervus alveolaris superior anterior chiqadi. Ushbu nervus alveolaris superior medius va nervus alveolaris superior anteriorni
3D rasmni ham ko'rsak bo'ladi. Ya'ni bu yerdan yana bir marotaba asos suyagi, ya'ni ponasmon suyakni olib tashlaymiz hamda nervus infraorbitalis ko'z kosasi orqali yo'nalayotganda yuqorida aytib o'tilgan nervus alveolaris superior medius hamda nervus alveolaris superior anteriorni beradi va ushbu suyaklar pastga, ya'ni yuqori jag' tishlariga qarab yo'naladi. Yuqori o'rta alveolar tarmoq jag oldi, ya'ni ikkita premolar tishlarining innervatsiyalasi, old alveolar tarmoq esa qoziq va oziq tishlarni innervatsiyalaydi. Hamda ushbu nervlar tishlarni innervatsiyalashdan oldin o'zaro bir-biri bilan kommunikant tarmoqlarni ham hosil qiladi. Nervus infraorbitalis ko'z osti egati orqali yo'naladi hamda canalis infraorbitalisga kiradi va foramen infraorbitalis orqali tashqariga chiqadi. Ushbu kanalni mana bu rasmda yaqqol ko'rishingiz mumkin. Nervus infraorbitalis pastki qovoqlarga va ularni konyuktivasiga ramus palpebralis tarmog'ini, yuqori labga ramus labialis tarmog'ini hamda burunni tashqi qismiga ramus nazalis tarmoqlarini beradi. Shunday qilib bugun biz alamlarga boy bo'lgan alamlar, meni qiynaydi alamlar, nervus maxillarisni ham o'rganib oldik. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa hamda foydali bo'lsa, like tugmasini bosamiz, do'stlarimizga ham ushbu videoni yuboramiz. Agar Nabodo kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun katta rahmat.